assalomu alaykum navoiy hazratlarining qit'alari borasida so'z ketadigan bo'lsa albatta ularning zamiriga job bo'lgan ma'no mazmun biroz murakkab bo'lishi mumkin lekin uni biz izohlari bilan lug'ati bilan tushurishga tushuntirishga harakat qilamiz va ayni paytda bu borada sizni diqqatingizni jalb etadigan bir jihat e, iqtidorli adabiyotshunos olim marhum ustozimiz ibrohim haqqulovning kasbi kamol deb nomlangan o'zini e, tanishdir kasbi kamol deb nomlangan kitobiga murojaat qilib boramiz diqqat bilan tinglang agar oqil esang uzgil jahon ahlidin ulfat kim alardin yuz jafo kelmas agar yuz yil vafo qilsang biriga 100 xito mulki xirojin aylasang isor xatosiz qasdi jovning qilg'usudir gar xato qilsang inson umri mazmuniga chuqurroq qaraladigan bo'lsa jahon ahli bilan ulfat bo'lmaslik yoki ya yaqinlik rishtalarini uzmoqlik oqillik emas oqillik birdamlik va birodarlik yo'li Unda mehr ziyosi bor bu ziyo hech vaqt insonni insondan uzoqlashtirmaydi lekin Hazrat navoiyning agar oqil esang uzgil jahon ahliidin ulfat kim degan da'vat so'zlariga ham shak keltirib bo'lmaydi chunki shoir 100 yil vafo qilganda ham biror bor e, vafo ko'rsatmoqqa layoqati yo'q jafo ahlidan qochish haqida gapirganlari aniq ana o'shanday oqibatsiz bevafolar jahon ahli degan tushunchaning asosiy tarkibini tashkil qilgan bo'lsa mir alisher navoiy bundan qandoq qilib ko'z yumsinlar jafokorlik dunyoda shu qadar tomir yozganki agar birovga yuz xito mulkini hadya etsang ham u sening joningga qasd qilishda aslo yanglishmaydi degan ma'no bu yerda aks etgan hazrat navoiy bag'ri keng shoir bo'lgan mehri daryo inson bo'lgan uning hayotiy faoliyati ijodiyoti bundan dalolatdir shuning uchun vafo vefa tuyg'usi vafoga sodiqlik she'r bag'rida chiroqday nurlanib turibdi buni ana shundan ham anglashingiz mumkin boshqa bir qittasida ham xuddi shu holatni sezmaslik aslo mumkin emas e'tibor bering tavozu yaxshi ammo yaxshiroqdir agar dab etsa oniy ahli davlat erur ham a xubu xubroq ki zohir bo'lg'ay el topqanda qudrat ato ham turpa ishdir turfaroq bil agar yo'qdir oning yonida minnat hakim insonni komil deb tur oniy ki bo'lg'ay zotida bu necha xislat rivoyat etilishicha to'z to'balonli bir ov paytida husrov parvezning tojidagi bitta gavhar yo'qolibdi lekin ov vaqti buni hech kim payqamabdi shoh Şah, shaharga qaytganicha buni sezibdiyu g'alag'ovur boshlanibdi chunki o'sha gavhar shunchalik qimmatbaho ekanki uning narxi butun mamlakatning bir yillik xirojiga teng turar ekan shuning uchun uni topib keltirgan kishiga katta mukofot va'da qilinibdi bir guruh haloyiq gavhar axtargani dashtu biyobonga chiqibdi ittifoqi ular ikki odamga duch kelishibdi bu yo'lovchilardan biri g'ofil ikkinchisi ogoh kishi ekan g'aflatning birinchi belgisi kekkayish g'ofil odam albatta manmanlikka beriladi ogohlik esa odob va kamtarlik kamsuqumlik hokisorlik demakdir gerdaganning nomi mudbir ikkinchisining oti mukbir ekan ular shu biyobonni kesib o'tib shahar tomon tamam borayotgan edilar gavhar izayotganlarning boshlig'i bu ikki yo'lovchi uçu bilan uchrashganda mudbir takabburlik tufayli sardor bilan salom alik qilmay o'tib ketadi odamiylik yuzasidan muqbil unga odob bilan bosh egib salom beradiyu o'sha paytda oyog'i ostida yotgan gavharni ko'rib boshliqqa olib uzatadi va'da etilgan mukofot muqbilga berilib u hisrovning olqishiga sazovor bo'ladi mudbir nimaga erishadi savol tug'iladi u shahar hammomiga guvoh bo'ladi ya'ni ooquvchi bu rivoyat tavozening xosiyati va sharofati xususida hazrat navoiy tavozi kishiga xalqning muhabbatini jalb qiladi tavozeli odamlarga hamma ta'zim qiladi va hurmat bildiradi degan fikrlarni ana shu rivoyat orqali tasdiqlaydilar tavoze nima bu savolga ham rivoyatda javob bor tavoze insoniy xislatlarning gavhari xulq va odob bezagi hokisonlik inju maqsad gavharlari tavozeli kishilarning oyog'i ostidadir mana shuning uchun mir alisher navoiy qit'ada tavozining yaxshiligini aytish bilan kifoyalanmaydi balki uni odatga aylantirmoqqa undaganlar lekin bu gap ko'proq ahli davlatga tegishli qilib so'zlangan chunki tavozi af etish kechirishni talab etadi hazrat navoiy odamiylik qudrati tufayli amalga oshiriladigan afni yuksak baholaydilar ham af eru hamabro ki zohir bo'lg'ay el topqonda qudrat ato so'zining ikkinchi ma'nosi muruvvat qilmoq inom ehson bermoq degan ma'noni anglatadi lekin muruvvat va himmatning yonida minnat sezilsa bu muruvvatsizlikdan ham yomondir ato ham turfa ishdur turfaroq bil agar yo'qdir oning yonida minnat deb nasihat qilganlar pand o'git berganlar qayd etilgan bu necha xislat insoniylik uchun zarur fazilatlardir. kimning zoti shu fazilatlardan mahrum emas ekan faylasuf hukmicha o'sha odam insoniy komildir hakim insonni komil tur, oni ki zotida bo'lgay bu necha xislat. e'tibor bergan bo'lsangiz navoiy hazratlarining ikki qistasida ham sizu bizga o'git iqbol ma'naviyat mayog'i bor E'tiborlaringiz uchun rahmat sog' bo'linglar omon bo'linglar azizlarim